Oxun aka, qorni ochqani. Assalomu alaykum. Yo'q, aka, qorni ochqaman, просто arzon bo'lar ekan. Hormay yurgansiz. Nima xohlasangiz yurgan. 7000 da, aka. Mana shunaqa pechenyelar qarang. 7000 so'm. Hormay yeysiz, aka, to'g'rimi? Серьезно. Mana Ishton xalqi uchun bo'lyapti-ku. Ishton Optim Marketda 6 yilligini nishonlayapmiz. Mana kelsin, aka. Hamma narsamiz bor. Bular ko'rsating, aka. Kelsin. Faqat mahsulotlar soni cheklangan. Bizlar xalq uchun ishlaymiz, o'sha xalq o'zi laykchan bosib qo'yaveradi. Atir sovunlarni qarang, aka. 5000 dan nima deyapti? Детский shampunchalar qarang. Nima, nechi pul bu, aka? 20 ming? 15 mingdan nima deyapti, aka mana? Фирменный. 10 mingdan. 1, 2, 3, 4. 25 ming so'm. Kapsula, aka. Kapsula bor-ku. 85 ming so'm. Aka, bular 150 mingdan kamiga bo'lmaydi. 25 ming so'm. 25 ming so'm. 25 ming so'm, aka. Optim. 18 ming so'm. 15 ming so'm, aka. Shuni раковина ga to'kasiz-ku, aka. O'zidan bitta gubka chiqib, tozalab, yuvib.